Devam etmemiz. Talim tizimida keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilayotgan bugungi kunda quyi bo'g'indagi ayrim rahbarlarning beparvoligi, mas'uliyatsizligi sabab ba'zi hududlarda maktablar e'tibordan chetda qolmoqda. Fakt 24 dasturi orqali 23 oktyabr kuni Jizzax viloyatining Forish tumanidagi 3-sonli umumta'lim maktabining kuz-qish mavsumi bilan bog'liq muammolar haqida tanqidiy tahliliy lavha efirga uzatilgan edi. Bizga kelgan ma'lumotlarga ko'ra, ushbu kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha vazifalar ijrosi viloyat prokuraturasi nazoratiga olindi. Endi maktabning yillar davomida to'planib qolgan muammolari hal etiladimi? Haqiqatan ommaviy axborot vositalarida O'zbekiston 24 kanalida 3-sonli umumta'lim maktabi to'g'risida, ya'ni u maktabning kuz-qish mavsumiga tayyorgarligi tayyor emas deb berilganligi ma'lumot haqiqatan to'g'ri. Biz bu maktabni 18-19 yılda hem 20 yılda hem İnstitüsü Dastürge kiriş doğrusu takliflere vergemiz. Maktab 86 yıl kurulgen, 2006 yılda kapital tamirden çıkarılgen. Şundan ki mahalli bücret hesabıdan cari tamirge mablağı acilatilmegen. Hakikaten bu yılda imkaniyat dairesi de 8 milyon ısırlık çizimi için mablağı acilattık. Mahalli bücretten acilatilgen mablağlarımız hesabıge to'liq qanoatlantira olmaydi. Mana shundan keyin hozir viloyat hokimligi va viloyat prokuraturasini nazorati ostida bugundan boshlab ta'mirlash ishlari boshlandi. Qaytadan ya'ni tom qismini, derazalarini almashtirish, sport zalini, faollar zalini, issiqlik tizimini qaytadan ta'mirlash choralari ko'rilyapti. Bugungi kunda hozir butun viloyat tashkilotlari hammasi shu yerda turib, ish boshlanib ketdi. Obodonlashtirish ishlari haqiqatan maktabda o'z holiga tashlab qo'ygan. Maktab rahbariyatining mas'uliyatsizligi oqibatida shu narsa yuzaga kelgan deb hisoblaymiz, lekin buni hozir joyiga qo'yamiz. 10 kun ichida demak bu bartaraf etiladi. Mazkur lavha efirga uzatilganidan so'ng masalaning naqadar dolzarbligi e'tiborga olinib, viloyat prokuraturasi tomonidan nazoratga olindi. Dastlab viloyat tuman hokimligi 4-sinf sektor hamda xalq ta'limi kommunal soha mutasaddilari ishtirokida maktabdagi holat atroflicha o'rganib chiqildi. Zudlikda hal etilishi lozim bo'lgan muhim vazifalar belgilab olindi. O'rganishlarning ertasiga shu yerning o'zida osh damlanib hashar tashkil etildi. Unda maktab taqdiriga o'zini daxldor deb bilgan viloyat tumandagi kommunal ijtimoiy soha mas'ullari, jamoatchilik vakillari faol ishtirok ettilar. Hashar davomida maktab hududidagi temir to'siqlar, gaz tarmoqlari bo'yalib tartibga keltirildi. Daraxtlarga shakl berilib, tevarak atrof qovjirab ketgan o't o'lanlardan tozalandi. Chiqindilar olib chiqilib, keng ko'lamdagi obodonlashtirish ishlari bajarildi. Maktabning yaroqsiz holga kelgan tom qismini almashtirish borasidagi ishlar ham boshlab yuborildi. Ta'lim maskandagi isitish qozonlarini ta'mirlash, ularni tayyorgarlik holatini sinab ko'rish ishlariga kirishildi. Tanqidiy lavhadan so'ng nihoyat shu yaqin oradagi suv minorasidan maktabgacha ichimlik suvi tortib kelinadigan bo'ldi. Shu kuni suv oqova korxonasidan shakllangan hasharchilar tarmoq yo'llarini qazish ishlariga kirishib ketdilar. 2006 yilda umummilliy dastur asosida mablag' kamaytirilganligi sababli asosan tom qismi ta'mirlanganligi va isitish tizimi ta'mirlangan. Shundan buyon bugungi kunga qadar respublika byudjetidan, mahalla byudjetidan mablag' ajratilmagan. Kuni kecha viloyat prokurori, viloyat hokimligi, tegishli tashkilotlar ishtirokida mana shu yerda o'rganildi, kamchiliklar, chora-tadbirlar belgilandi. Viloyat prokurori, viloyatdagi 4-sinf sektor rahbari tomonidan hozirgi kunda ta'mir talabgarlar ta'mirlanmoqda. Bu yil kuz-qish mavsumida maktabda muammo bo'lmaydi. Mutasaddilarning so'zlariga qaraganda, maktabning sport zal binosi, faollar zalidagi achinarli holat ham tez orada bartaraf etiladi. Bir so'z bilan aytganda, maktabda kuz-qish mavsumi bilan bog'liq muammolar to'liq bartaraf etiladi. Biz esa mavjud vaziyat rivojini kuzatishda davom etamiz.